Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Hozir olib qolingan damas mashinamiz 40 ming so'm aniqlanadi. 43 ming so'm sotildi. Mashinamizni savdosi ham qiziq bo'ldi. 45 ming so'm og'am bilan da so'radilar. 45 ming so'm bermadikdan birinchi kelgan odamga 43 ming so'm berdik. Aga, to'g'rimi gapimiz? Rostgapdi. Rozimisiz? Xayrini ko'rgaysiz. Zadalamiz o'z. Davzan katishob pulishib. Haqiqilamiz. Rozi bo'ling.